Assalomu alaykum xonimlar hamda janoblar, aziz yurtdoshlar. Dobrый вечер, дорогие дамы и господа. Assalomu alaykum qardoshlar, qadrmenlar, aylanayin hurmatli qonoqlar. Assalomu alaykum do'stona aziz Nuriddin tojdor. Assalomu alaykum yaxshilar, qutlug' qadam kishilar. Shodlik kuni ko'ngillari uzun qisqa og'alar. Og'ajonlar, xolajonlar, hamma shuntaga bolajonlar. Eshon xo'ja domlayu xursand bo'lgan bolajonlar, xullas kalom davramizga tashrif buyurgan aziz xonimlar hamda janoblar, xush kelibsizlar, xushvaqt bo'linglar. Hamisha hamavaqt bo'linglar. Dasturxonlaringiz kengaygan, bo'yigan, har tarafga kengayib ketaversin. Tanishlaringiz sog', umrlaringiz uzoq bo'lsin. Topganlaringizga Alloh rizq ro'zasiga barokat bersin. Davramizni hurmatli aziz insonlar, bugungi barchalaringizga visol oqshom nikoh to'yi muborak bo'lsin deya taxtimizdagi shahzodai malika yana kelib bilan kuyovlarimizni o'zbegimizni ko'rga ko'ra ko'z tegmasin degan maqsad ila chiroyli qarsaklar bilan o'tirishga ruxsat bersak. Marhamat. Katakar rahmat barchalaringizga. Hurmatli davramizdagi aziz insonlarimiz, mehmon, mezbon, qonaq hamda do'stlar, birodarlarimiz, bugungi visol oqshom nikoh to'yi barchalaringizga muborak bo'lsin. Bugungi ajoyib kechamizda beminnat xizmat qilayotgan aziz insonlarimiz Firdavs bek to'yxonasiga, Artur video studiyasiga, Normadagi boshidagi hurmatli aziz insonimiz, ya'ni hurmatli video studiya MBC studiyasiga ham o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Barchalaringizga bugungi ajoyib bir kun muborak bo'lsin. 7 yoshdan toki 70 yoshgacha bo'lgan barcha insonlarga yaxshi kayfiyatlar tilaymiz. Bugungi to'ylar muborak bo'lsin deb davramizdagi aziz insonlarimizga xush kelibsizlar degan holda aziz insonlarimizga barchalaringizga to'ylar muborak bo'lsin deb davramizni davom ettirar ekanmiz. Xudo xohlasa 9 oyi, 9 haftayi, 9 kuni, 9 soati, 9 daqiqadan so'ng 9-chi randomi 9-chi palatasida 4,5 kilodan 9 kilo Hasan Husan farzand bersin deganlarga chiroyligina qarsaklar bo'lsin. Rahmat, tanishlaringiz sog', umrlaringiz uzoq bo'lsin. Hurmatli davramizdagi aziz insonlar, bugun har bir davramizga tashrif buyurgan, ya'ni bugungi misol oqshom kelsasiga kelgan aziz insonlarimiz o'zlarini chiroyligi, yurakdagi orzu istaklarini, yaxshigina tilaklarini bildiramiz. Hamda qolaversa bir-biridan go'zal bo'lgan ajoyib sovg'alarni topshiramiz deya davramizga qadam ranjitadiganlar. Davramizni davom ettirar ekanmiz, ham soz, ham suhbat degandek, bugun har bir insonni ko'ngildan joy olib keladigan hurmatli aziz insonimiz, ustoz san'atkor, ya'ni bir nechta shogirdlari, hurmatli ustozlari, davramizdagi aziz insonimiz, O'zbekiston xalq artisti, hurmatli ustoz san'atkorimiz Og'abek Sobirovni eng sevimli shogirdlaridan davramizda Mahmudjon ochilib turibdi. Chiroyligina biroz qarsaklar bilan davramizga qadam ranjitar ishlari surimiz. O'zlarini ajoyib kuy qo'shiqlari bilan sizni bizni ko'nglimizni xushnud qiladigan aziz insonimiz chiroyli dil taronalari bilan har bir xonadonda o'zlarini ajoyib qo'shiqlari bilan O'zbekiston tele kanalida chiroyli qo'shiqlarni kuylab kelayotgan hurmatli aziz insonimiz Guldiroz qarsaklar bilan Mahmudjon ochilib, marhamat. Bağırık, toy mu bağırık, toy mu bağırık, mu bağırık.
Toylar yer.